بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسولنا محمد من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحبتimiz biraz chala qoldi hali. Chalaki savol javoblar rukuni to'g'risida gaplashayotgandik. Telegram botimizdagi ba'zi savollarga javoblar berdik. Inshaalloh Alloh taolo haq yo'lda sobit qilsin. Xato nuqsonlarimizni o'zi afv qilsin. Bizlarga haqni ilhom qilsin. Botilga tushib qolishlikdan Haq subhanahu va taolo o'zi asrasin. Shu oldingi suhbatimizda jonli muloqotga kirgan birodarlarimiz hozir yana qayta kirsalar, balki o'sha jonli muloqotda berilgan savollarga qo'ldan kelgancha to'xtalib o'tamiz, bilganlarimizni o'rtoqlashamiz, bilmaganlarimizni inshaalloh o'rganamiz. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Adham Ergashev degan birodarimiz avvalgi suhbatimizda, shu asrdan keyin shomgacha bo'lgan suhbatimizda savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum ustoz, hozirda soqolni o'stirish uchun har xil vositalar chiqmoqda. Shulardan foydalanish mumkinmi debdilar. Soqolni o'stirish to'g'risida alohida buyruq, soqol o'stirishlik, soqolni qalinlashtirish to'g'risida alohida tavsiya shariat nuqtai nazaridan umumiy matnlarda kelmagan. Soqolni boricha qo'yish, o'sha soqolni qo'yishni sunnatligi o'zi sunnat ekanligi hadis shariflarining ma'nosidan dalolat qiladi. Bir odamning soqoli biroz bo'lsa-yu qolgan joylaridan shunaqangi soqol chiqmayotgan bo'lsa, u undan javobgar hisoblanmaydi. Nimaga seni soqoling to'liq chiqmadi degan savol dunyoda ham oxiratda ham unga berilmaydi. Soqolni bori shariat nuqtai nazaridan qo'yilaveradi, yo'g'idan ma'zur ko'riladi. Ba'zi odamlar ko'sa bo'ladi, umuman soqoli bo'lmaydi, soqol chiqmaydi ya'ni. Soqol chiqmasa nima uchun senga soqol chiqmagan degan savol dunyoyu oxiratda u insonga berilmaydi. Shundoq ekan, qandaydir dori vositalari bilan o'ziga takalluf qilib soqolimni chiqarmasam bo'lmaydi degan tushunchalardan uzoqroq yurish kerak. Borini qo'yish kerak, yo'q bo'lsa uzrli hisoblanadi. Xo'p. Ibrohim Najm Jamol degan birodarimiz savol bergan ekanlar. Abror aka, qurbonlik qo'yni qulog'ida tirtig'i bo'lsa, so'yish joizmi? Men joiz deb eshitganman debdilar. Qurbonlik uchun so'yiladigan qo'ylarning a'zolari, har bitta a'zosi 3dan 2 qismi bo'lmasa, o'sha a'zo yo'qligi uchun u uzrlik, ya'ni kemtik, nuqsoni bor qo'y hisoblanadi yoki jonli hisoblanadi, uni so'yib bo'lmaydi. Nuqson o'sha a'zoning, ha, masalan, quloq bo'lsa, quloqni o'lchami deylik 5 santimetr bo'lsa yoki 6 santimetr bo'lsa, 6 santimetr quloqdan 4 santimetr yo'q kesib tashlangan bo'lsa bo'lmaydi. Lekin tirtiq bo'lsa, teshik bo'lsa, ular joiz bo'laveradi. Ular qo'yga nisbatan uzrli hisoblanmaydi. O'zi qurbonlik yaqinlashyapti. Qurbonlik masalasini ham alohida to'xtalishimiz kerak. Alloh nasib qilsa bir suhbat ham qilarmiz. Qurbonlik uchun qo'ylarning yoki so'yiladigan jonli qo'y, sigir, tuya. Bu 3ta jonliqning qo'yni o'rniga echki ham bo'ladi. Jonliqni eng afzaliga harakat qilish kerak. Qo'y bir kishi uchun, tuya bilan sigir 7 kishi uchun so'ysa bo'ladi. 7 kishi sherik bo'lib so'yaveradi. Sheriklikda har bitta odam, 7ta odamning har bittasi qurbonlikni niyat qilish kerak. Agar 7ta odamdan bittasi go'shtni niyat qilib, men ham go'shtli bo'lib qolaman, bozordan ham olib yuramanda, qassobga pul saplagandan ko'ra sherik bo'lsam ko'proq pullik bo'lib qolar ekanman,
go'shtlik bo'lib qolar ekanman deb niyati buzilsa, qolgan 6 tani ham qurbonligi qurbonlik bo'lmaydi. Shuning uchun sherikchilikning nozik jihatlari bor. Sherik odamlarning hammasi Allohni tanigan, ilmga, taqvoga qilayotgan qurbonligidan savob umid qilishlik niyatidagi ixlosli kishilar bo'lish kerak. O'shalar keyin 7 kishi sherik bo'lib so'ysa bo'ladi va 7 kishi sherik bo'lgan paytda qurbonlikning go'shtlarini teng taqsimlashlik kerak. Teng, teppa-teng qilish kerak. Harakat qilish kerak shunga, birovni haqqi birovga o'tib ketmasligi kerak va qurbonlikda nozik bo'lgan masalalardan biri bugungi kunda har yili ham takrorlanadi. Savdo qilish borasida odamlar adashadi. Ba'zida qurbonlikka tanlangan qo'yni nima qilishadi? Bo'ldi, so'ying, kilogrammiga pul beraman deydi. So'ygandan keyin u hali sotib olmagan narsasini so'ygan bo'ladi, qurbonlikka o'tmaydi. Sotib olish kerak u. Nima kilogramga narxlaydimi? Donabayga narxlaydimi? Sotib olish kerak. Sotib olib o'zini mulki qilgandan keyin bismillahi allohu akbar bilan qurbonlikka niyat qilib so'yadi. Yoki so'ydiradi qassobga. U qassob kilogramiga pul berarsiz, so'yamiz, suyaklarini chiqarib tashlaymiz yoki qorin kalla pochasini chiqarib tashlaymiz. Qolganiga pul berasiz desa, u qurbonlik bo'lmay qoladi. Juda nozik mavzu, ehtiyot bo'lish kerak. Juda ko'p odam shunga tushib, qurbonlik qildim deb yuribdi, asli qurbonlik emas. Birovning mulkini so'yib, keyin pul bergan bo'lyapti. Shuning uchun qurbonlik so'yadigan odamlar qurbonlikning ilmini albatta o'rganishlari kerak. Bilmasalar, biladigan ahli ilmlardan so'rash kerak. Qurbonlikni o'ziga tegishli masalalar yili, yoshi to'lgan bo'lish kerak. Ojiz bo'lib yurolmay qolgan, o'ta kasal bo'lmasligi kerak. Xullas, sog'lom, pokiza bo'lish kerak. Va undan tashqari, axta qilingan qo'ylar bor. Axta qilinadigan, mana pichib qo'yiladi qo'ylarni. Nima uchun desa, tezroq semirishligi uchun va go'shtlarda hid bo'lmasligi uchun axta qilinadi. Axta qilingan qo'ylar ham qurbonlikka yaraydi. Ular nuqson hisoblanmaydi. Nima uchun desa, chunki bunda insonlar uchun manfaat bor. Axta qilingan qo'ylar insonlarga manfaati bor. Shuning uchun unga shariat ijozat beradi va uni nuqson deb hisoblamaydi. Hozir esimga kelgan ma'lumotlardan qurbonlik masalasida bo'lganligi uchun aytib ketyapman. Qurbonlikning terilari sotilmaydi. Mabodo sotilsa, sadaqa qilib yuboriladi. Uni foydalanib bir narsa ishlatib bo'lmaydi. Odam o'ziga yemoq, ichmoq ishlatib bo'lmaydi. Illo deydi ulamolar, uyda doimiy ishlatish mumkin bo'lgan narsaga almashtirsa bo'ladi. Masalan, uyda ishlatadigan tesha, bolta, arra, qozon, pichoq, shunga o'xshagan narsalarga terini almashtirsa bo'ladi. Lekin uni sotib pulini yeb bo'lmaydi. Mabodo sotilsa ham pulini sadaqa qilib yuborish kerak bo'ladi qurbonlikni shartlaridan. Biri qurbonlikni so'yayotgan qassobga alohida shartnoma bilan so'ydirish kerak. Pul gaplashish kerak, qurbonligingizga faloncha so'm beraman deb. Qurbonlikni go'shti bilan, uning haqqini ado qilishlik joiz emas. Qurbonlikni go'shti xolis qurbonlik uchun atalgan bo'lishi kerak. Esimizga tushganlari shular. Inshaalloh yana bir suhbat qilsak aytamiz. Ahmet Saidov degan birodarimiz, savol beryaptilar. Domla, savol bor edi. Biz Moskvada juma kuni juma namozi o'qiymiz, lekin u joy masjid emas. Juma shartlari topilmaganligi uchun ehtiyot peshin o'qish kerakmi debdilar. Bu mavzu haqida biroz to'xtalganmiz. Ehtiyot peshin ixtiyoriy. Ba'zi kitoblarimizda bor, jumaning shartlari topilmaganligi uchun ehtiyotdan peshin o'qiladi degan fuqaholarimizning ijtihodlari bor. Uni o'qiyotganlar bor, o'qisa joiz bo'ladi, peshinni ehtiyot peshin sifatida o'qishlik masalasi bor. Lekin juma
deb o'qilgan namozlarda juma shartlari bugungi kunda deyarli barcha masjidlarda topilmaydi aslida. Sultan o'sha juma namozini o'qib berish kerak yoki uning noyibi o'qib berish kerak deydi yoki undan tashqari izni on bo'lish kerak deydi. Boshqa-boshqa bir qancha shartlar bor. O'sha shartlardan ba'zilari ko'p masjidlarda topilmaydi. Lekin jumani o'qishlik o'sha juma peshinning o'rniga o'tishligiga ulamolarimiz fatvolarida keltirishgan. Ikkalasi ham bor. Xohlang ixtiyor peshinni o'qing, hech o'qimaganlarga sen o'qishing kerak demang. Xohlang jumaning o'zi bilan kifoyalaning, boshqa odamlarga ixtiyor peshinni o'qiyotganlarga sen o'qima demang. Har kim bu ma'noda o'zining taqvosiga, o'zining ko'ngli xotirjamligiga ergashishi joiz bo'ladi. Akmal Mirzamatov degan birodarimiz savol beribdilar. Assalomu alaykum ustoz, savolim bor edi. Savdoda dehqondan mahsulot olib turib, 100 yashikdan 10 tasini tortib, 9 kg, 9.3 kg chiqsa, shuni qolganini tortmasdan 100 yashikda 9 kilodan dehqon bilan kelishib tortmasdan o'tkizsa halol bo'ladimi? Rahmat debdilar. Buni hadis shariflarda bor, sabvan deyilardi vallohu alam. Chamalab savdo qilish shariat nuqtai nazaridan bir top, ikki top qilib tortmasdan chamalab turib shunchaga pul beraman deyishlik shariatda joiz, faqat o'ta katta g'ash bo'lmaslik kerak. Misol uchun tekis yerga tashalgan bo'lish kerak. Do'nglikning ustiga tashalgan bo'lsa bo'lmaydi. Shunga o'xshagan juda ko'p yashiqlar bor, 100 ta, ba'zilar 1000 ta, ba'zilar 10 ming ta yashiq bor. 100 gram 200 gramdan farq qiladi. Dehqon bilan buni kelishib 100 gram 200 gramdan tortib vaqtimizni yo'qotmaylik degan telefon bo'lib qoldi. Vaqtimizni yo'qotmaylik degan ma'noda o'sha chamalab qilishlik mumkin, faqat chamada ko'p xatoga yo'l qo'ymaslik kerak. Iloji bo'lsa oladigan odam biroz og'irroq tarafini hisoblab olsin, sotadigan odam biroz u ham insof qilsin, o'rtada bir to'g'ri insofga kelinsa joiz bo'ladi. Chunki juda ko'p yashiqlarni tortishlikda ko'p vaqt o'tkazib qo'yishi mumkin, umumiy ma'noda ijozat bo'ladi. Fatima Madatova degan singlimiz savol beryaptilar. Ustoz, assalomu alaykum. G'aflat haqida ham ozgina ma'lumot berib keting debdilar. G'aflat bu bir narsadan g'ofil qolishlik, bilmay qolishlik, bu jaholatning bir boshqacha ko'rinishi. G'aflat ko'p mavzularga unvon bo'lishi mumkin. G'aflat Allohning dinidan, ibodatdan, Allohning muroqabasidan g'aflatda qolish mumkin. G'aflat yon atrofingizdagi odamlarga manfaatdan g'aflatda qolishingiz mumkin. G'aflat o'zingizga kerak bo'lgan manfaatdan g'aflatda qolishingiz mumkin. Eng katta g'aflat Alloh subhanahu va taolodan g'aflatda qolish. Haq taoloni zikr qilish g'aflatni ziddi. Sergaklik, uyg'oqlik, ya'ni Allohni zikri bilan mashg'ul bo'lishlik bu g'aflatni ziddi. Dunyoda insonlar aksar holatda g'aflatda yashaymiz. Nima uchun dunyoga keldik? Nima ish bilan mashg'ul bo'lyapmiz? Qaysi ish bizga manfaatli, qaysi ish bizga zararli? Bu narsalarning juda ko'pida biz g'aflatdamiz. Lekin bu g'aflatdan chiqishligimizda bizga asos bo'lgan narsalar aqidamizni mustahkam qiladigan ilm, Allohni doimiy zikr qiladigan virtlarimiz bo'lishi kerak. Va bizga doim Allohni eslatib turadigan do'st ham zarur. Do'stingiz, yaqin birodaringiz, yaqin sizni Allohni eslatib turadigan hamrohingiz bo'lsa, inshaalloh bu g'aflatdan qutulasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'aflatdan panoh so'rardilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam doimiy suratda o'zingga bog'lanib turishligim, seni zikr qilib turishligimga o'zing yordam ber degan ma'noda duolar qilardilar.
Allahumma a'inni ala zikrika ve şükrika ve husni ibadetik deb duo qilardilar. Allahum senge zikir qilishimni, seni zikir qilishimni ve senge şükür qilishimga menga yordam bergin ve senge eng güzel ibadatda bo'lishimda sen menga panoh bergin. Ve la takinni ila nafsi tarfata ayn derdilar. Meni ko'z ochib yumgunga qadar nafsimning o'ziga tashlab qo'ymagin derdilar. İnsan nafsiga qop ketsa, nafsi bilan biriga qop ketadigan bo'lsa, nafsiga quloq solib g'aflatda qoladigan bo'lsa, u ko'p narsa yutqizadi. Biz ojizmiz. Biz hattoki shunday ojizmizki, tasavvur qiling, inson bir hojat uchun kirib qaytib chiqayotgan paytida g'ufron aka deyishlik sunnat. Insonga shu sunnat. Musulmon odam nima uchun hojatga kirib qaytib chiqayotganda g'ufron aka deyiladi? Ey Parvardigoro, meni kechirgin deyiladi. Nimaga alhamdulillah deyilmaydi? Nimaga desa, ulamolar aytadiki, inson bu ne'matning qadrini ado qiladigan saviyada emas. Shuning uchun ey Parvardigoro, bu qadar ulug' ne'matni berganing uchun senga shukrning adosini qila olmayman. Mana shu shukrning adosini qila olmaganim uchun meni kechirgin deyiladi. Mana shu g'aflat uchun kechirim so'raladi. Parvardigoro, seni haqqi ibodatinga, seni haqiqiy zikr qilishlikni o'rniga keltira olmaganimiz uchun bizni kechirgin deyiladi. Ibodat qilyapmiz, namoz o'qiyapmiz, namozdan keyin eng ilk sunnat nima? İlk sunnat astagfirulloh deyish. O'zi namoz o'qidik, Alloh buyurgan farzni ado qildik, peshonamiz sajdaga borib keldi. Va ibodat tugagandan keyin astagfirulloh deyapmiz. Nimaga? Bu ibodatni haqqi bilan ado qila olmadik. Ey Parvardigoro, biz g'aflat bandalarimiz, bu g'aflatimiz uchun sendan istig'for so'raymiz deyiladi. Istig'forni ko'ryapsizmi? Biz shu e'tirof bilan bandalikka erishamiz. Banda o'zining bandaligini e'tirof qilganchalik bandalikka erishmaydi. Eng ulug' bandalik, eng Alloh subhanahu va taoloning nazdida maqbuliyat bandaligini e'tirof qilishlik. Bandalik eng yuksak maqom. Alloh subhanahu va taolo qabul qilsa, bandalik eng katta maqom hisoblanadi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytardilar: "Odamlar meni nima desa desin, Robbim bandam degani kifoya menga" derdilar. Siz bilan bizni Alloh bandam desa shu kifoya shu. Shuning uchun harakat qilish kerak. Falonchining nazdida falonchi, pistonchining nazdida pistonchi bu muhim emas. Bu narsalar g'aflat hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo bilan aloqangizni to'g'ri yo'lga qo'ysangiz, boshqa hamma ishlaringizga Alloh subhanahu va taoloning o'zi kifoya bo'ladi. Biz dunyoda haqiqiy ma'noda g'aflat bilan imtihonlanganmiz. Qalbimiz g'aflatda qolishligi, ko'zimiz g'aflatda qolishligi, yonimizdagi odamning qiyinchiliklarda yashayotganidan g'aflatda qolishimiz, bular barchasi g'aflatlar. Mana shu g'aflatdan qutulishlik Allohning panohi bilan, Allohdan yordam so'rash bilan bo'ladi. Allohumma a'inna ala zikrika. Ey Parvardigoro, seni zikr qilishligim uchun menga yordam bergin. Ya'ni men g'aflatda qop ketishligimdan meni qutqargin ma'nosi bor. Allohumma a'inna ala zikrik. Seni zikr qilishligimga menga yordam bergin. Men g'aflatda qop ketdim. Seni esla olmayapman. Haq ma'noda seni zikr qila olmayapman. Deyish bu Allohdan so'raladigan narsa. Ko'ryapsizmi? İbrahim aleyhissalatu vesselam, İsmail aleyhissalatu vesselam bilen birge Kabe'ni kurdular. Allah'ın beyti. Avval en birinci koyulgen insanlar üçün kurulgen uy. Allah'ın beyti. İbadet üçün kurulgen. Şu beytini kurgenleri de Parvardigora teqabbel minna dediler. Minden kabul kigin dediler. Kabul, Allah kabul kılıçlıgı mukum. Allah kabul qilmasa dünyanı to'ldirib amal qildim degan maqtanchoqlarning amallarini Alloh taolo qabul qilmasa qiyin u. Qabul qilmasa qiyin.
ibn Abbos radhiyallohu anhumoning oldilariga bir jamoat kelib savol so'raydi. Ey ibn Abbos, amallarning eng yaxshisi qaysi amal? Kunlarning eng yaxshisi qaysi kun? Ibodatlarning eng yaxshisi qaysi ibodat? Deganlarida ibn Abbos aytadilarki, amallarning eng yaxshisi vaqtida o'qilgan namoz. Kunlarning eng yaxshisi juma. Uchinchi ismga kelmayapti. Xullas shu gapni ma'noni aytadilar. Keyin shu jamoat Hazrat Ali radhiyallohu anhudan bu masalani so'rashadi. Ibn Abbosdan so'radik. Amallarning eng yaxshisi 5 vaqt o'qilgan namoz. Kunlarning eng yaxshisi juma namozi, juma kuni deb javob berdi. Deganda Hazrat Ali aytadilarki, yer yuzidagi barcha ulamolarni yig'sang, Ibn Abbosning aytgan javobini hech kim bera olmaydi. Eng yaxshi, eng to'g'ri javobni beribdi, lekin meni ham fikrim bor. Deydilar va aytadilarki, amallarning eng yaxshisi qabul bo'lgani deydilar. Amal Alloh nazrida qabul qilingani eng yaxshisi hisoblanadi. Kunlarning eng yaxshisi qaysi degan savolinga kunlarning eng yaxshisi Allohga iymon bilan yo'liqqan kunimiz. Dunyodan iymon bilan o'tib olgan kunimiz biz uchun eng yaxshi kun. Men jihod qilyapman degan mujohid ko'rinishda, shahid bo'lgan ko'rinishda janoza o'qilmasdan kiyimi bilan qonlari bilan ko'milgan inson qiyomat kunida ixlosi bo'lmaganligi uchun, bu amallarni riyo bilan qilganligi uchun Alloh subhanahu va taolo uni jahannamga tashlashligi to'g'risida hadislar bor. Shuning uchun biz eng muhimi ixlosimizni to'g'rilashimiz kerak. Allohni haq ibodatiga o'zidan yordam so'rashimiz kerak. G'aflatdan qutulish uchun zikrda Allohning yordamini so'rashimiz kerak bo'ladi. Savol-javoblarimiz hali shomgacha bo'lgan suhbatimizga suhbatimizda bo'lgan savollarga to'xtayapmiz. Inshaalloh bu yerda hozirgi suhbatimizda ham savollarga Alloh nasib qilsa javob beramiz. Xo'p. Qatki ketdi hozir savol-javoblarni gaplashib turadik-ku. Ilhom Hojibayev degan birodar misol beribdilar. Assalomu alaykum. Ot go'shti haqida ma'lumot bering debdilar. Ot go'shti haqida ma'lumot bering. Qiziq savol. Ot go'shti juda mazali bo'ladi. Toshkentdagi oshlarda ot go'shtini qaynatib suvdan quyiladi. Qazi qilinadi ot go'shtidan. Biroz davlinasi bor odamlarga muammo tug'diradi ot go'shti. To'g'ri, biroz hazillashyapman. Ot go'shtini fiqhiy ma'nosini so'rayaptilar menimcha Ilhom Hojibayev birodarimiz. Fiqhiy ma'noda ot go'shtining halol ekanligi jumhurning fikri. Makruh degan Abu Hanifaning o'zlarini gaplari bo'lgan. Boshida makruh deganlari bor. Abu Hanifa o'zlari makruh deganlar. Makruhligi ot faqat minishlik uchun kelganligi to'g'risidagi oyatni dalil qilganlar. Makruh ligida so'yiladigan narsalardan mas ma'nosida. Lekin bizni Hanafiylarda ikki shogirdning ot go'shtining mubohligi to'g'risidagi fatvolari bor va fatvo shunga degan qavliy bizda fuqaholarimizning gaplari bor. Ot go'shtida
bu Tabuk g'azotida otni so'yib sho'rva qildik, eshakni so'yib sho'rva qildik, payg'ambar alayhissalom eshakni sho'rvasini to'ktirib tashadilar deganlar otni go'shtini so'yib yeganlari to'g'risida alohida hadislar bor. Dalillar istirobli, ya'ni mustarib deyiladi hadis ulamolari ichida. Misol uchun deylik, ba'zan misol uchun Oysha onamizning o'zlaridan ba'zi rivoyatlar keladi. U rivoyatlarni eshitsangiz, jamlasangiz mustarib hadislar mustarib bo'lib qoladi. Bu hadis istirohini o'qiganlar biladi. Misol uchun mani to'g'risida Oysha onamizdan ikki xil rivoyat kelgan. Bittasida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kiyimlariga tekkan manini ishqalab tashab namoz o'qidilar, yuvmadilar deganlar. Shu zot muttafaqun alayhi Imom Muslim Buxoriyda, yana Oysha onamizning o'zlarini rivoyatlari, mani tekkan joyini yub tashab manining aslini ketkizib namoz o'qidilar deganlar. Hadis mustarib bo'lganligi uchun fuqaholarga ijtihod maydoni ochilgan. Imom Shofiiy bilan Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahumallohlarning nazdida mani pok. Namozga monilik qilmaydi, namozni man qilmaydi, ya'ni najosat hisoblanmaydi. Bizda Hanafiylarda najosat hisoblanadi. Oysha onamizni yuvganlari to'g'risidagi hadis va o'sha manining qurug'ini ishqalab ketkazib yuborishlik, aslini ketkazishlik bilan namoz o'qishganlari uning najosatligiga dalolat qiladi va najosat o'rindan kelganligi uchun najosatligiga dalolat qiladi. Deydilar, mavzu hadislarda mustarib bo'lib bir-biriga zid kelib qolishlik ehtimoli bor. Mana shu o'rinlarda ijtihod maydonga kiradi. Shu o'rinlarda ulamolarga ehtiyoj tug'iladi. Xohlagan gapini gapirib, xohlagan hadisini olib, shunga ko'ra men to'g'riman deb ketishligi faqat va faqat ixtilofga, janjalga, nizoga sabab bo'ladi. Shuni singari ot go'shti haqida ham shu. Hazrati Imom Abu Hanifa rahimahulloh bir fatvoni aytsalar yoki bir masalada bu makruh deb gapiradigan bo'lsalar, dalillari bo'ladi albatta. Mujtahid ma'jur bo'ladi. Mujtahid ijtihod qilishlik martabasidagi odam. Qur'oni Karimni biladi, hammasini biladi, sababi nuzullarigacha, xos omgacha, mutlaq muqayyatgacha Qur'onga tegishli 20 ga yaqin ilm bor. Hammasini biladi mujtahid. Hadislarda ham shunga yaxshi, shunga yarasha ilmlari bo'ladi va shu asosda ijtihod qiladi. Ana shu asosda ijtihod qilganda xato topsa majur bo'ladi, ajrli bo'ladi. Hamma mujtahid ham ajrli bo'lavermaydi-ki, mujtahid deganda harakat qilgan odam. Yana mavzuyimiz dolzarb bo'lganligi uchun to'xtalib o'tib ketay. Yana qaytib aytaman, Ibn Taymiya haqida to'xtalmoqchiman yana. Ibn Taymiya rahimahullohning manbalari, kitoblari haqiqatda bizning o'zbek diyorlarida zarurat yo'q, lekin mavzu o'rni bo'lganligi uchun insof doirasida to'xtalib ketmoqchiman ba'zi narsalarga. Ibn Taymiyaning Ar-Radd ala man qala bi fana'il jannati wan nar degan kitobi bor, nisbat berilgan, maqtutalari hali tahqiq qilinmayapti. Bir qancha usullarda qilinmayapti. Bu kitobni yozilishiga sabab mana bugungi kunda e'tibor bersanglar, bu nima uchun bizga kerak? Musulmon odobi, musulmon axloqi, ulamolarimizga, islom ummatiga xizmat qilgan ulamolarimizning xatolaridan ko'z yumib, manfaatlariga foydalanib, ya'ni raddiya ma'nosida bo'lsin, boshqa ma'nolarda bo'lsin, hech yo'q musulmon ummatining ulamolarini himoya qiladiganlar safida bo'lishimiz kerak. Ularga tosh otadiganlar safida emas. Masalan, Abu Hanifaga tosh otadiganlar bor. Imom Ahmadga tosh otadiganlar bor. Imom Buxoriyga tosh otadiganlar bor. Muhammadul G'azoliyga tosh otadiganlar bor. Ibn Arabiyga tosh otadiganlar bor. Bor, shu davrimizda odamlari shular. Biz o'shalari singari bo'lmasligimiz kerak. Ibn Taymiyaga ham tosh atayapti shular. Shuchi tosh otadiganlarga aytishimiz kerak. Insof qilish kerak. Insof bilan muomala qilish kerak. Shu mavzuga to'xtalay biroz. Ilm bo'lsin uchun. Ibn Taymiya rahimahullohdan shogirdi Ibn Qayyim rahimahulloh bir masalani so'raydi. Fana'un nar to'g'risida, jahannam abadiy emas.
bir kun kelib fano bo'ladi, foniy bo'ladi degan matnga tushunmayapman. Ya'ni shunaqa shu mavzuda nima deysiz deb so'raganda Ibn Taymiy aytadiki, bu juda katta mavzu deydi. Buni batafsil yoritishlik uchun juda katta o'tirish kerak, shunaqa ilmga, ijtihodga, ya'ni juda katta bayonotga muhtojlik bor. Nimaga? Bu mavzu to'g'risida salaflardan to bugunga qadar bir qancha gaplarni gapirganlar bor deydi. Shu bilan vaqt o'tadi, u joyda javob bermaydi. Bir kun deydi Ibn Qayyim bir kitobda, hozir kotibning nomi esimda yo'q. O'sha jahannamning foniyligi to'g'risida gapirgan ba'zi odamlarning gapini tagiga chizib bir elchiga beradi-da, u paytda zindonda bo'ladi Abu Ibn Taymiya. Zindonga olib borib beradi. So'ragan, mana shu joylarga tushunmayapman, menga tushuntirish bersinlar deydi. Ibn Qayyim murshid Ibn Taymiya murshid zotlardan, o'zining shogirdlariga yo'l ko'rsatadigan zotlardan. Kitobdagi ilovani olgandan keyin o'tirib, keyin kitob yozadi. Kitobning nomini Ar-Raddu ala man qala bi fana'in jannati va nar deydi. Jannat va jahannamni foniy bo'ladi deganlarga raddiya. Kitobning nomi asosiy ta'na mana shu kitobdagi aytgan gaplariga xolos, boshqa kitoblarda bu gaplar yo'q. O'tirib Ibn Taymiya boshlaydi. 100 varaqqa yaqin kitob. Jannat to'g'risida oyatlarda abadiylik to'g'risida gap kelganligini, jahannam jahannamni jannat va jahannamning fano bo'lib ketishligi to'g'risida ba'zi odamlarning aytgan gaplarini, xususan Farobiyni gapiradi. Farobiy, o'zimizning Farobiy ustozi Soniy. Arastudan keyin ustozi Soniy deydigan zot. Farobiy jahannamni foniy degan, jannatni foniy degan. O'sha toifalarni yozadi. Va Jahm ibn Safonning gaplarini yozadi. Jannat ham jahannam ham foniy bo'lib ketadi deydigan bir toifa bor deydi. Jannat abadiy, jahannam foniy deydigan bir toifa bor deydi. Yana ikkalasi ham abadiy deydigan toifalar bor deydi va ularni uchga bo'lib olib, har bittasini alohida tahqiq qiladi. Tahqiq qilishlik mobaynida o'sha jahannamni foniy deydigan odamlarning matnlarini keltirib, ularning ma'nosi bunga dalolat qiladi. Bu gaplarida jahannamning azobi emas, o'zi foniy bo'ladi, azobi foniy bo'ladi degan gaplar deb ma'nolarni sharhlaydi. Shu ma'nolarni sharhlagan gaplarini Ibn Taymiya o'zi aytayapti deb ta'na qilishadi. Qilishyapti. Bugungi kunda shuna qilishyapti. Insof qilinglar, u birodarlar, insof qilinglar. Ibn Taymiyaning tamomiyla kitoblarida Jahm ibn Safvonga qarshi Jahmiyalarning jahannam foniy bo'ladi degan gaplariga, Mu'tazilalarning jahannam jannat foniy bo'lib ketadi degan gaplariga raddiyalari nimani dalolat qiladi unda? Nimaga dalolat qiladi? Buni desak, bu birodarimiz Abdumannon o'zgan birodarimiz. Avval jannat jahannam foniy bo'ladi degan adashgan bid'atchi bo'lgan Ibn Taymiya deb, mana jahannamni jannatni salaf ummatning ijmosi bor, foniy bo'lmaydi degan gapi mana Majmuul Fatavoda turibdi, Daru Ta'aruzul Aql va Naql kitobida turibdi desam, 200li bo'lgan, uni ham gapirgan, buni ham gapirgan deyapti. Mana shu insofsizlikda shu. Boshidan aytmaysizmi, bunaqa gapi ham bor, bunaqa gapi ham bor deb. Insof qilish kerak u. Ilmda insof bo'lish kerak insonda. Boshidan aytmaysizmi, bu gapi ham bor deb. Tamomiyla Ibn Taymiya jahannam foniy bo'ladi degan aqida degan gapni tarqatyapsizlar. Sizlar tarqatayotgan gap bir dona kitobda. Ar-Raddu ala man qol bi fana'il jannati va nar. Bu kitobda. Bu kitob to'g'risida qancha tushunchalar bor. Daslar bor ichida. Das. Bilasizmi? Das degani qo'shimchalar degani. Maqtutalar o'rganilyapti hali. Undan tashqari Ibn Taymiya agar o'sha davrida juda dushmani ko'p odam bo'lgan. Juda ham dushmani ko'p bo'lgan, bitta xato qilsa olamni o'tkazib turg'izadigan odamlar kuzatib o'turishgan. Qachon xato qilar ekan Ibn Taymiya, xato qilsa bir adabini berib qo'yaylik degan jamoalar bo'lgan. Agar o'sha paytda shu e'tiqodni aytganda edi, osmonga jar solishardi. Mana Ibn Taymiyaning ahvoli deyishardi.
İlla bitti ikide ulemalar raddi yazışken, İmam Subki'yi gökşegen. Allah rahmet kısın, ular özlerinin makamlarında cevaplarını keltirgenler. Ondan taşkarı, Albani rahimahullah, ben o adamlarını bizim diyarlarda ideologiyası tarqaşını xohlamaydigan adam ben. Albani rahimahullah İbn Taymiyyeni cennette cehennemli fani digenliğini Al-İstar digen kitabı da keltirgen. Albani hata kılgen, İbn Taymiyyeni aklayman deyip karalap koygen özü, bilmezden. Ben İbn Taymiyye rahimahullah, Albani rahimahullah degen de onların şahsiyetine ahli sünnet derçesinden karab gepriyip ben. Kigen işleri de hatalarını kurup turgan hatayı zeytesiz. İnsaf kılış gerek. Yani şunu okşagen ot göçtü meselesinden kip çıktı bu narsalar. Abu Hanifa'nın bu gapları Hanefi mezhebinin ulamalarından boş, müştehit sıfatı da özlerinin içtihatları bile etken gapları. Şagirdleri karşı çıkıyordu, karay. Şagirdleri Abu Hanifa'nın fatvaları karşı çıkıyordu. Ne demek? Delil ortada. Yani, semi'na ve ata'na ala Abi Hanife deyişmeyen şagirdler. Abu Hanifa ne dese işarım kete uğramız, ergeşip kete uğramız demeyen. Şagirdlerinin kollarına Abu Hanife radıyallahu anhu asıl metillerinin üsullerini vergeller ve sizler hem içtihat kılığa uğrayınlar deyenler. Uşa membeye, uşa asaske ege bugün deyinkin, onlar içtihat kılıp Abu Hanife'nin fatvalarına karşı fatvalara yetişken. Mene bu ilim bu, mene bu insaf bu. Aldım bir kişinin yaman kurup alıp, o kişiye karşı gepirilgen geplerini toplap alıp, tercüme kılıp, mene biz iş kılı yapınız, raddiye biri yapınız deyiş, insafmaz bu. İnsaf mas bu, insaftan mas bu. Köçürmeçilik bu. Köçürüp tercüme kılıp o işi yaptı. O işi gap gap diye işi yaptı. Fahruddin Razi, müfassırlarımızdan, bizde tasavvuf ulamalarımızın müfassırlarından, felsefe ilminin yetik ulamalarından, tafsirleri de, özlerinin tafsirleri de, 10 bitke yakın gap keltirgenler, cehennemli fani degenler, adamlarının delilleri, gapleri, başka min kıl gaplarını keltirgenler. Onlarını yığıp biz Fahruddin Razi'ni cehennemli fani degen, bidatçı bogen demeyimiz ki? Demeyimiz ki? Bazı ulamalarımızın zihirlerine, farasatlarına, köpünü körgenlerine, hiç kim körmegen uğurlarını körgenlerine şu uğurlarda ben kayıl kalamam. Bazı ulamalarımız aytardı ki, ahli bid'atlarga raddiye yazıştan ham ihtiyat buluş gerek deyişardı. Neme geldiyse? Çünkü ahli bid'atlarının bid'at gaplarını yazasan o degerler. Şu yazgan paytingde senge zararga işlep kalış mümkün şu gaplar degerler. Bana İbn-i Taymiye'ye işle yaptı. Bu Abdümmendan özgenge okşagen biraz kopal kuva aytaman çubrunda adamlar. Yani ilim meydanının hidini hidemegen adamlar. Bularının gapları o derecede mez İbn Taymiyye'ye bu gaplarını İmam Subki'ler aytgan. Abdülkafi Subki rahimahullah'lar aytgan. Ular özlerinin gaplarını oşa lavazımlı kavulunu üstüge kuruşgan. Bugünküler indi onu tercüme kılıp alemge car sarışı yaptı. Şunun için ilim bağrısı da insaf gerek. İnsaf bu ilmi mübahaselerde küçü bar, kuvveti bar adamlardan talep kılınadı. Şu mavzu kötarılgende, hazır esletip koyay, şu taifelerini içiden Kelimullah Muhammed Siddiq degen bola her tür geplerini yazdı. Beni şahsi kutucamge hem yazdı. Kelin bahs kılamız, İbn-i Taymiye'ni unda deymen, İbn-i Taymiye bir de açı, hem kitaplarını taşıymen. Bir kıl, manbeleri bir kıl. Google'dan kıdırıp topuşken. Uşan taşışı yaptı. Keyin Muhammed Siddiq, Kelimullah Muhammed Siddiq'a aittim. Bir adamga raddiye yazış üçün usul buluş gerek, mizan buluş gerek, mizan. Sizem benim amal kılışım gerek. Siz gepinizge haka kendim işlerim kötü uğruşlikmez. Beni gepinizge haka kendim işlerim kötü uğurmayın. Mizan buluş gerek. Mizanlı iki kelimiz ortada ten taksim kılışımız gerek. Sizde bitte pelle, mende bitte pelle bu iş gerek.
Qilamiz mi? Qilamiz. Xo'p. Usulda dalolat nima degani dedim. Dalolat degan narsa bor. Masalan, Ibn Taymiya bir gapni gapirsa, nimaga dalolat qilyapti? Dalolatni bilishimiz kerak. Dalolat nima? Matn nimaga dalolat qilyapti? Dalolat nima desam, bir qancha Google'dan qidirib, nimalarni tashayapti u. Kalimulloh Muhammad Siddiq. Nima bu dedim? Nima tashayapsiz bu? Tajvid bormi uning ichida? Boshqa falsafiy dalolatlarni tashayotibdi. Google'ga qidirganda dalolat deb. Shuncha narsa chiqib kelgan. O'qimagan odamga qiyin shunaqa. Kim mana aytdim, qiziqsiz dedim. Dalolatni, usuldagi dalolatni bilmaysiz. Qanaqasiga Ibn Taymiyani siz radd qila olasiz? Qanaqa qilib? Qanaqa qilib? Chumoli filga uylanibdi, chumoli. Uyga olib kelibdi. Otasi bilan urushibdi. Yo fil sig'adigan uy qur, yoki uyinga sig'adigan xotin ol debdi. Bu Kalimulloh Muhammad Siddiq birodarim. Yo uyingizni kattaroq quring. Yoki uyingizga sig'adigan mavzularga aralashing. Bilmaysiz, u bola bloklab ketdi shu bilan, yo'q. Yo'q, bloklab qochib ketdi, ya'ni. Yo'q, hozir topolmayapman shuni. Turibdi menda screenshotlari turibdi, ya'ni. O'zi bilmagan mavzuga kirganligi ko'rinib turibdi. Shuning uchun birodarlar, islom dini shariatining asos qoidalarida ilmga ega bo'lishimiz kerak. Bir bahsga kirishdan oldin Google'dan qidirib Dalolati Ibn Taymiyya deb olib, bu yoqda xohlagan gapini tarjima qilib, mana adashganligi deyavurish to'g'ri emas, insof emas bu. Bunday usul bilan islomga ta'na toshini otayotgan hamma usulchilarni yoqlab qo'yamiz biz. Qur'oni Karimning o'zini bir-biriga zid deb yotibdi dushmanlar, orientalistlar. Qur'oni Karimning oyatlari bir-biriga zid deyishyapti. Qur'oni Karimdagi qissalarning hammasi asotir deyishyapti. Qissalar u asl haqiqati yo'q deyishyapti o'zlarining shu mezonlari bilan. Eshitsangiz, uslubi bir xil shularniki bilan. Hadis shariflarini, Buxoriyning hadislarini tanqid qilayotganlar, Muslimning hadislarini tanqid qilayotganlar, bu hadislar to'qima deyotgan orientalistlar, islom dushmanlari aynan shu mezon bilan harakatga chiqishyapti. Bularga rad berishlik uchun ilmiy saviyamiz bo'lish kerak axir. Biz nima qilyapmiz? O'zimizni ulamolarimizni o'sha uslub bilan tanqid qilib yotibmiz. O'zimizni ulamolarimizni. Abu Hanifani Abu Jifa deganlar shu ichimizdagi odamlar. O'lim tikni otasi deb gap chiqarganlar shu johillar. Imom Malikni Imom Halik deganlar shu ichimizdagi bizni tilimizda gapirayotgan odamlar. Ibn Taymiyani jahannamni abadiy bo'lmaydi deganlar ichimizdagi odamlar. Shu soqolini qo'ygan, do'ppisini kiyib olgan odamlar. Islomga bo'lsa butun dunyodan dushman xohlagan balosini yog'dirib yotibdi. Ixtilofni qo'zg'ab qo'ygan, ikki tomonga bo'lib qo'ygan, unga ham qurolni o'zi sotyapti, bunga ham qurolni o'zi sotyapti. Urush deyapti. Men haqman deb unisi Alloh akbar deb otyapti, bunisi ham men haqman deb Alloh akbar deb bu ham otyapti. O'rtada musulmon xalq o'lyapti. Qurol ko'tarib musulmonlarga har turli davlatlarda jamoatlar tuzib olib, biz falon mujohidning askarlarimiz degan odamlar haqiqatini ularning ichidan chiqqan odamlar bizga aytib beryapti. Ichidan kelib aytib beryapti bizga. Biz haqiqiy xiyonatni ichidagi odamlar deb deyishyapti. Bitta misolni aytaman sizga. U odam inshaalloh yaqin o'rtada chiqib qolsa kerak. Shu rahmatli Tohir yo'ldoshning yonida yurgan odam. Tohir yo'ldoshning yonida yurgan odam. Telexarani tili bo'lgan uni. Nomi Olim aka. Shu odam
Men shaxsan o'zimga emas, yaqin birodarim bilan birga o'tirgan, u birodarim chiqdi. U odam aytib beryapti. Bizga deydi, har bitta askarga 100 dollardan Amerika pul beradi deydi. Tohir bilan o'rtasi kelishmay qolgan, Tohir bilan urushib ketgan, xullas Pokistonda qo'lga tushgan, keyin O'zbekistonga berib yuborishgan. Pokistonda qo'lga tushgan paytida Amerikaning maxsus odamlari kelib turmada, Pokistonda turmasida. Unga kirib aytishgan, sen Tohirga qarshi ekansan, senga pul beramiz, alohida jamoat qilib beramiz, Tohirga qarshi urushasanmi degan. Agar urushsang, seni battan olib chiqib ketamiz deyishgan. Deganda yo'q degan. Keyin O'zbekistonga berib yuborishgan. Shu odam. Bu yuqoridan uchadigan samolyotlarni uradigan nima deydi uni? Spinger deydimi? Shunaqangi apparat sotib olganmiz. 10 kilometrgacha uradi osmonni deydi. 10 kilometrgacha. Rossiyadan sotib olamiz uni deydi. Rossiya o'zi sotadi, o'ylayapsizmi? Fikrlayapsizmi, o musulmon birodarim? Qurol ko'tarib yurgan odamlarning qanaqa o'yinlar ichida yurganini ko'ryapsizmi? Rossiya sotyapti. 10 kilometrgacha ura oladi qo'ldagi quroli. Rossiyaning samolyoti 11 kilometrdan uchadi keyin. Biladiki, sotgan quroli 10 kilometrlik. Shunda deydi, u odam aytibdiki, biz deydi, o'sha raketani uchiga 10 kilometrdan keyin yana bir 3 kilometr osmonga ko'tarilib portlaydigan narsa o'rnatdik deydi. Debdi. Otgan 11 kilometrdagi vertolyotni samolyotni urushgan. 11 kilometrni urushgan. O'zi qo'llaridagi qurol 10 kilometrga yetadi. 11 kilometr urushgan, uchiga narsa bog'lashgan, uni qo'lbola qilishgan. Urganimizdan keyin Tohirgami kimgadir Rossiyani general telefon qilyapti, debdi. Sizlar qattan oldilaring 11 kilometr uradigan, Angliyadan oldilaringmi, qattan oldilaring, to'g'risini aytib telefonda gaplashyapti, debdi. Voy birodarlar, bu ertak emas, safsata emas bu gaplar. Bular o'yinlar. Bu gaplarni omonat sifatida men yetkazib qo'yyapman. Erta kim bor, kim yo'q. Bularga aldanib ketayotgan odamlar yo Rossiyaning siyosatiga o'ynayapti, yoki Angliyaning siyosatiga o'ynayapti, yo Amerikaning siyosatiga o'ynayapti. Hargiz musulmonlarga o'ynayotgani yo'q bular. Musulmonlarning zarariga o'ynayotgan odamlar. Ichimizdagi ixtiloflar ham shu. Bizni ixtilofga solib qo'yib, o'zi qurol sotayapti. Va bizni maydonga chiqarib qo'yib, o'zimizni o'zimizga o'ldiryapti. Shuning uchun yoshlarimizni zehnlarini yomon havoriy tushunchalar bilan, turli xil shubhali ig'volar bilan kirlatmasligimiz kerak. Sof islom aqidalarini, tushunchalarini o'rgatishimiz kerak. Sof islom ulamolariga ergashlikka da'vat qilishimiz kerak. Bu ichkarida turib bu ishlarni ko'rib kelgan odamlar aytayapti bizga. Biz buni shotdan turib ustozlarimizdan eshitib yetkizardik. Voy, noto'g'ri bularning ishi. Bularni u yoqqa chiqib ketib, u joyda jamoat bo'lib, qurol sotib olib, kiyim olib, bunaqangi ishlar bilan shuncha ishlarni qilishligi o'z-o'zidan emas, bularga alohida ko'mak, musulmonlarni orasini ixtilofga solish uchun, musulmonlarga balolar yog'dirish uchun bu ishlarni qildirishyapti. Deganidek, mana isbotlari. Shuning uchun ehtiyot bo'lishimiz kerak. Xo'p. Endi bu qaysi sahifadan boshladik savollarimizni? Hali qiziq voqea bo'ldi. Hali suhbatda, bundan oldin suhbatda kirgan birodarlarimiz bilsa kerak. Abu nima edi? Abu Abdurahmonmi degan, Abu Muhammadmi degan, kim edi u? Bir troll kirib har xil gaplarni gapirganda, men trolling shtatlari borligini, u xoin bo'lishi mumkinligini gapirdim u. Yo'qolib qopti. Gaplarini o'chirib ketib qopti. Gapim rostga o'xshaydi u bola to'g'risida. Troll masalalariga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ehtiyot bo'lib munosabat bildirishimiz kerak. Trolling bu shtat bu. Bugungi kunda shtat. Pul uchun pul olib ishlaydigan ommaviy fikrlarni bir tomonga yo'naltirishlik uchun harakat qilayotgan shtatlar. Bu
yuzini berkitib oldi degan gapni ustozidan o'rganyapti degan gaplar, bular hammasi yo'naltirish uchun aytilayotgan gaplar xolos. U gaplarga quloq solmanglar. Haqiqatda islom haqida gapiradigan bo'lsa yuzini ko'rsatsin. Ko'rsin ummat, u kim u? Abu Abdulloh degani, ha? Yo'q, yo'qolib qopti, yozganlarini o'chirib qochib ketibdi. Ya'ni demak, bir narsa bor. O'sha shu profillarning tagida nimadir bor. Men taxminan shu 10-15 kundan birin har kuni bloklash bilan ovoraman. Shaxsan meni uchun yagona men uchun ochilgan profillar deb o'ylayapman. Ochilgan bir kun bo'lgan ochilganiga 2-3 ta do'sti bor, qolgan hech qanaqa informatsiya yo'q. Yangi ochilgan Abu Abdulloh, jannatga oshiq, Abu Janjal, Ismoil Rizo, mana shunaqa gaplar. Shaxsan menga ochilyapti. Bloklayapman, yangi ochilyapti. Bloklayapman, yangi ochilyapti. O'sha jannatga oshiq degan profil bloklaganimdan keyin yana bitta profil paydo bo'lib qoldi hozir. O'zicha bilmaydi deyapti ular. Farosatdan mahrum bo'lgan odamlar. Biz bilib turibmiz ularning kimligini, nimaligini, nima uchun bu profillarni o'ynatishayotganini. Shuning uchun birodarlar, ijtimoiy tarmoqning odoblarida bunga ham e'tibor berib qo'yaylik. Yuzsiz profillar agar shar'iy nuqtai nazardan gaplar gapirayotgan bo'lsa, ulamolariga tosh otayotgan bo'lsa, ixtilofli mavzularni qo'zg'ayotgan bo'lsa, islom dushmanlari tomonidan yo'naltirayotgan bo'lishligi ehtimoli katta. Shunga e'tibor beringlar. Islom shariati to'g'risida ochiq yuzli bo'lishlikdan nima qo'rqitadi? Bittasi aytayaptiki, qamalib qolishdan qo'rqmayman. Nimaga qamalasan? Jinoyat qilmasang. Jinoyat qilgansan-ki bekinib yuribsan. Jinoyat qilsang qamalishing kerak-da. Abdurrohim Shoshiy degani bor. Yuz yo'q, kimligi ma'lum emas. Erkakmi, xotinmi ma'lum emas. Berkinib olgan ixtilofli masalalarni qiladi. Yana meni gaplarimni kesib, boshqa tomonga yo'naltirib, montaj qilib tarqatib yotibdi. Islom shariati nuqtai nazaridan joizmi? Joiz emas, harom ish. Harom ish, men aytayotgan gapni boshqa tomonga yo'naltirib gapirish harom ish. Hazrat Rahimahulloh kitoblarida iqtibos olish shar'an harom deb yozganlarining sabablaridan biri shu edi. Hazratning gaplarini olib, kesib boshqa tomonga ishlatishgan edi. Nisbat berarkansiz, meni gapimni tarqatarkansiz, men nima uchun gapirganligimni aytishingiz kerak. Aytishingiz kerak. Sodiq degan profil bo'lardi. Qiziq hodisalarda biz ham bu Facebook tarmog'ida biroz tajriba oqsoqollarga aylanib qoldik. Sodiq degan profil bir qancha profillar bilan menga hujum qilardi. BBC'ga chiqib suhbat qilsam ham savol qilib, har turli gaplarni, qing'ir qishi gaplarni gapiraverardi. Erkaklar bilan bir bo'lib olib turib, 4-ta 5-tasi bo'lib olib, har fizq harom xarish gaplarni menga qarshi ishlataverardi. Din furush, saroy mullasi, anaqaydi, manaqaydi qilib. Bir kuni jahlim chiqib, bu profildagi odam erkak emas deb yozdim. Sodiq degan profil egasini. Bu profildagi odam erkak emas desam, bu Amerikadagi quruq iflos bor, Mirrahmat degan. Bu boladan ham ehtiyot bo'linglar. Buning oldingi klanlarga quloqligi to'g'risida ma'lumotlar tarqayapti hozirgi kunlarda. Umid nihollarida o'qigan, kimnidir sotib, kimlarnidir sotib, ma'lum bir xizmat bilan borib o'tirganligi to'g'risida informatsiyalar bor. Ehtiyot bo'linglar ulardan. Islom uchun, musulmonlar uchun foydasi yo'q odamlar. Mana shunaqangi ixtilofni bekorga tarqatishmayapti. Nima erkak kishini xotin deyapsan deb menga bir sakrashdi. 3 kundan keyin Sodiq o'zi bo'yniga oldi. Ha, haqiqatda men xotin kishiman. Nima qildi? Undo-mundo deb. Mana shunaqangi ehtiyot bo'lish kerak. Ijtimoiy tarmoqlardagi bunga o'xshagan razil islom uchun, musulmonlar uchun, ummat uchun zarar berishlikka o'tirgan odamlar yo pulga ishlashyapti. Pul berishyapti bularga. Bizni ichimizdagi odamlarga pul jo'natayotganlarni bilaman. Dilobar Erkinzoda pul jo'natayapti bizga qarshi gapirish uchun. Pul beryapti odamlarga. E'tibor beryapsizmi? Men mana pulni olgin, gapir Abrorga qarshi deyapti. Va bularning din shariat nuqtai nazaridan ulamolarni, imomlarni obro'sizlantirish uchun
alohida jamoa bo'lib ishlayotganligini bilib qo'yish kerak. Najma Najma degan singlimiz savol beryaptilar. Iltimos, Baqara surasining fazilatlari haqida aytib bersangiz, oldindan rahmat debdilar. Baqara surasining fazilatlari Baqara surasidagi ba'zi oyatlarning fazilatlariga bog'liq. Baqarada oyatal kursiy bor. Baqara surasining eng oxirida 3 oyat bor. Amanar rasul bo'lib boshlanadigan. Kim Baqara surasini yodlasa dangasalikdan qutuladi degan fazilat ma'nolarida asarlar bor. Baqara surasini o'qib yotgan odamning uyiga shayton kirmaydi degan asarlar bor. Baqara surasidagi oyatal kursiyni har maktuba farz namozlaridan keyin o'qigan odam bilan jannat orasidagi to'siq faqat o'lim bo'ladi degan hadis bor. Ya'ni o'lgan zahoti jannatga kiradi. Kim har 5 vaqt namozdan keyin, farz namozidan keyin oyatal kursiyni o'qib yotsa, o'sha fazilatga ega bo'ladi. Baqara surasining oxirgi 3 oyatida Allohning ismi azami berkingan degan, berkitilgan degan bashoratlar bor. Bunga o'xshagan fazilatlar ko'p. Alloh subhanahu va taolo Baqara surasini yodlab, unga amal qilishda barchamizga tavfiq bersin. Ilhomjon Hojibayev ot go'shti haqida gapirdim. Farhod Rahimovich degan birodarimiz. Aqiqaga 2 qo'y so'yib, birini go'shtini sotib, gurunch olib, aqiqaga ishlatsa bo'ladimi debdilar? Bo'ladi. Abrorbek Oxunov. Yangi ochilgan profillardan. Bir profilni bloklaganimda paydo bo'lgan profillardan aytyaptilar. Domla, hamma haqni so'rab duo qiladi, nega hidoyat topmaydi? Savolni ko'ryapsizmi ma'nosini? Hamma haqni so'rab duo qiladi, hech kim hidoyat topmaydi. Bularning bu profilning ko'zoynagi bilan qaralganda hech kim hidoyatda emas, ya'ni duo so'rab, duo qilib, haqni so'rab duo qilganlar nega hidoyat topmaydi? Qiziq. Qattan bilasiz hidoyat topmayotganini? Yangi ochilgan profil Abrorbek Oxunov. Bitta profilni bloklagan edim, paydo bo'lib qoldingiz siz. Savollaringiz o'sha bloklangan profilning hidini beryapti. Yana beryaptilar savol, muxolifga insof qilish haqida ham gapirsangiz. Muxolifga insof qilish haqida gapirdim yuqorida. Najma Najma degan singlimiz savol beryaptilar. Masjidda juma namozidan keyin 4 rakat sunnat o'qiladimi yoki 2 rakat debdilar. 4 rakat juma kunlari 4 rakat sunnat jumadan oldin, 4 rakat sunnat jumadan keyin o'qiladi. Ixtilofli mavzu, 2 rakat o'qiladi, jumadan oldin sunnat yo'q, undan keyin sunnat yo'q degan turli xil ijtihodiy mavzular bor. Biz Hanafiylarda jumadan oldin 4 rakat sunnat, jumadan keyin 4 rakat sunnat o'qiladi. Nodir Esanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Domla, shariatda ilm deganda qanaqa ilmlar tushuniladi? Rahmat debdilar. Ilm agar on umumiy ma'noda aytilayotgan bo'lsa, umumiy ilmlar, bilinadigan narsalar tushuniladi. Shar'iy ilmlar nuqtai nazardan so'ralayotgan bo'lsa, aqida ilmlari, halol harom masalalari, insonning hayotiga manfaatli bo'lgan barcha ilmlar tushuniladi. Dunyodagi narsalar, dunyo sabablarini o'rganish ham ilm, niyat agar ixlos ma'nosida, manfaat odamlarga manfaat berish ma'nosida bu ilmlarni o'rganaman desa, u ham shar'iy nuqtai nazardan savobli ilmlar jumlasiga kiraveradi.
Xo'p. Yangi ochilgan profildan savollar yog'yapti. Abrorbek Axunov. Islomda shar'iy ilmlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan sanad bilan kelgan. Unda qanday qilib ixtiloflar, mazhablar kelib chiqqan debdilar. Bu mavzu haqida ko'p suhbat qilganmiz. Matnlarning ba'zilari ixtilofga musoada beradi. Ya'ni matnlar ikki xil, uch xil ma'noga dalolat qiladi. Unisi ham sahih ma'noga dalolat qiladi, bunisi ham sahih ma'noga dalolat qiladi. Oddiy vav harfini o'zini 18 ga yaqin ma'nosi bor. Vav harfini. Bitta ma'no, misol uchun deylik, ta'qibiyya ma'nosini bildiradi, bittasi jamni bildiradi, vavni o'zi. Bittasi ta'qibiyya, ya'ni navbatni bildiradi. Bitta ma'nosi jamni bildiradi. Bu oyati kalimalarda ijtihodga turli xil mazhablarning hukmlariga sabab bo'lgan oddiy bitta vav harfi. Masalan, uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila solati faghsilu wujuhakum va aydiyakum ila al-marafiqi وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. Shu joyda vav harflari bor. Bular nimani bildiradi desa, Hanafilar vav jam'iyyani bildiradi. Jam. Hamma amalni birdan qilsangiz, shularni adog'iga yetkazsangiz tahorat bo'ladi. Ey iymon keltirganlar, agar namozga tursangiz, faghsilu wujuhakum, yuzingizni yuving. Va aydiyakum, va qo'lingizni ham yuving. Va masahu biru'usakum, biru'usikum, boshingizga mas torting, va arjulakum, oyog'ingizni yuving. Vav bilan hamma amalni qiling degan ma'no tushunadi bizda hanafilarda. Demak, oldin oyog'ingizni yuvib, keyin qo'lingizni yuvib, keyin boshingizga mas tortib, keyin yuzingizni yuvsangiz ham tahorat bo'laveradi. Faqat tarki sunnat bo'ladi. Sunnatga ko'ra, oyatning odatiga ko'ra, oyat sanagan usulda qilishimiz kerak. Birinchi yuzni yuvishimiz kerak, keyin qo'lni yuvishimiz kerak, keyin boshga mas tortib, keyin oyoqni yuvishimiz kerak. Mana shularni hammasini jam qilib amalga oshirishlikni ifoda qiladigan harf vav harfi. Qur'oni Karimda va arjulakum, va o'sha va degani qo'shib qilinglar degani. Deydi bizda hanafiylar. Imom Shofiyiy bu vav ta'qibiyya deydi. Bu vav harfi deydi, tartibni bildiradi deydi. Shuning uchun Shofiyiylarda tahoratning farzlaridan biri tartib. Yuzni yuvgandan keyin boshiga mas tortsa tahorat bo'lmaydi ularda. Yuzni yuvgandan keyin qo'lni yuvish kerak, qo'lni yuvgandan keyin albatta masx tortish kerak, masxdan keyin albatta oyoqni yuvish kerak. Mana ixtilof. Yangi ochilgan profil Abrorbek Axunov birodarim. To'g'ri, yuzingiz bilan chiqib aytavering, biz bekitadigan narsamiz yo'q. Siz bekitadigan narsangiz bo'lsa, bu noto'g'ri ismlar bilan kirib olmang. Mazhablarning bunaqangi ijtihodiga musoada beradigan, bunaqangi ijtihodga sabab bo'ladigan oyatlar ko'p juda ham. Muhkam oyatlar, hukm olinadigan oyatlar ichida bunga o'xshagan mavzular ko'p. Ilm buni hal qiladi. Bundan tashqari mazhab ulamolarining ikkalasi ham ijtihodda o'zlarini haq deydi va ajrlanishadi. Ikkita ajr oladi haq deb topganiga. Noto'g'ri topganiga shular shu yuzdan bitta ajr olishadi. Abdushukur Yo'ldosh Ali degan profildan birodarimiz savol beribdilar. Assalomu alaykum domlar. Ba'zilar farz namozidan keyin jamoat bilan duo qilishlik bid'at deyishyapti. Shunga nima deb javob berishimiz kerak? Oldindan rahmat debdilar. Bunga javob berganmiz biz. Farz namozidan keyin jamoat bo'lib duo qilishlikni ta'lim yuzasidan bizning millatlarda, elatlarda bular yo'lga qo'yilgan. Hech kim buni sunnat, hamma jamoat bo'lib qilishga majbur demaydi, lekin odat yuzasidan ko'p odamlarimiz namozdan keyin yangi namozga o'rgangani kirgan, namozdan keyin nima duo qilish kerak, nima zikr qilish kerak bilmaydi. Jamoat o'tursa, imom buni ta'lim sifatida beradi. Ta'lim shariatda bormi? Bor. Yangilik emasmi? Yangilik emas. Bid'at emasmi? Bid'at emas. Ilm o'rgatsa bo'ladimi jamoat bo'lib masjidda? Bo'ladi. Buni ilm deb ta'rif qilsak bo'ladimi? Bo'ladi.
biz hech kim hech kim aytmayaptiki jamoat bo'lib ibodat qilishlik, jamoat bilan duo qilishlik ibodat demayapti hech kim. Ta'lim deyapmiz buni. Oyatal kursiyni shu jamoalarda yodlayapti ko'pchilik. 33 marta zikr qilib subhanalloh deyishlikni o'sha jamoatlarda o'rgandik. Asosan shu ta'lim yuzasidan shu yerda o'rgandik. O'sha tomonlarga e'tibor berish kerak. Ravshan Muhammedov fazil farzandli bo'ldim, aqiqa qilaymi, qurbonlik qilaymi, rahmat debdilar. Koreyadan ekanlar. Ikkalasini ham qiling, imkon bo'lsa, kambag'allar foydalansin. Xo'p, Akrom Muxtorov birodarimiz. Ustoz, men jinlar bilan gaplashaman. Jinlar meni taniydi. Va men ular bilan gaplashib, ularni chaqiraman deydigan odamning adresini so'raysa, uni adresini bersa gunohkor bo'lib qolmaydimi? Debdilar, gunohkor bo'ladi. Folbinga yo'l ko'rsatgandek gap. Undaylarini bilaman, aytmayman. Zalolatdagi odamlar ularga bormanglar deb nasihat qilish kerak. Agar u nasihatni olmasa, ularga yo'l ko'rsatmaslik kerak. Rahmatulloh Soliyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka, men yangi uyga chiqmoqchiman. Qaysi kuni ko'chgan afzal? Biror kunni fazilati bormi debdilar? Tezroq ko'chgan afzal. Yangi uyga albatta imkon holatda, sharoitda bemalol bo'lsa, chorshanbani ko'pchilik fazilatli kun deydi. Lekin shoshilinch bo'lsa, tezroq ko'chib olish kerak. Tezroq yangi uyda bemalol ibodatlar qilishlikka imkoniyatdan foydalanish kerak. Shavkatbek Omanov birodarimiz, assalomu alaykum domla, shialar haqida ma'lumot bersangiz, ilmingizga Alloh ziyodlik ato qilsin debdilar. Shialar, shia bu taraf degani, tarafkash. Qur'oni Karimda min shiatihi keladi. Ya'ni Musa alayhissalom Misrga kelganlarida Misrning qibtiy millatiga oid tarafkashlaridan, ya'ni o'zlarining Bani Isroildan bo'lgan tarafkashlarini janjallashayotganlarini ko'rib qolganlarida hada min shi'atihi va hada min aduvihi deydi Qur'oni Karimda. Bittasi o'zining guruhidan edi, o'zining tarafkashlaridan, ya'ni Bani Isroildan edi, u narigi dushmanlardan edi, ya'ni qibtiylardan edi deydi. Shi'a ma'nosi shu tarafkash degani. Nimaga shi'alik tarafkashlik ma'nosiga ifoda qilib qolgan, bir jamoaga nom bo'lib qolgan desa, shi'alar ahli baytning tarafkashlarimiz deyishadi. Shi'alar o'zlarini shi'amiz deyishadi. Ahli tarafkashmiz deyishadi. Biz shu payg'ambar alayhissalomning avlodlariga zulm qilingani uchun, ularning tarafini olganligimiz uchun nomimiz shi'a bo'lib qolgan deyishadi. Agar payg'ambar alayhissalomning avlodlarini himoya qilish, u zotning avlodlariga tarafkash bo'lish shi'alik bo'lsa, unda men ham shi'aman degan Imom Shofiy. Eng katta shi'a menman deganlar. Agar tarafkashlik shunaqa bo'lsa deganlar. Ta'rif shu ma'nodan kelib chiqqan. Lekin shi'alik islom aqidasiga siyosiy ma'noda ixtilof qo'zg'ashlik uchun zimdan tayyorlangan toifa hisoblanadi. Aslida shi'alikning kelib chiqishligiga sabablardan biri katta bitta imperiyaning ag'darilib tushganligi, tamomila yer yuzida barbod bo'lib Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning qo'llarida mag'lub bo'lganligining alamini olish uchun milliy mujodala, milliy g'oyalar bilan zindan berkitilgan toifa Hazrati Umarga qarshi dushmanlik ma'nosida yuzaga chiqqan. Shuning uchun Hazrati Umarni so'kish shi'alarning aksar toifalarida iymonning asoslaridan hisoblanadi. Abu Bakr Siddiqni zolim deyishadi, Hazrati Umarni so'kishadi, Hazrati Usmonni so'kishadi, Hazrati Oyisha onamizni zinoda ayblashadi. Zinokor deyishadi. Astagfirullah. Subhanaka hada buhtanun azim.
Shiyalikning o'sha boshlanishi yuqorida aytganimizdek, avvalgi suhbatimizda aytdim, Abdulloh ibn Saba degan yahudiy millatiga oid odam musulmon bashara bo'lib olib, ya'ni troll bo'lib olib. Nomi boshqacha bo'lgan buni. Abdulloh ibn Saba qo'yib olib, musulmonlar ichida turli xil fitnalarni tarqatib, shiyalikka orqadan turib pul bilan xop-xoplagan odam. Dastlab Hazrat Ali'ning tarafkashlari bo'lib yurishgan, keyinchalik bu narsa siyosiylashib ketgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning avlodlarini himoya qilish, u zotning ahli baytlariga muhabbat qilish islomning asoslaridan. Xususan mana u Qodiriy tariqati bor. Qodiriy tariqatida tavhiddan keyin Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ittibodan keyin ahli baytga muhabbat tariqatda turadi, tariqatning asoslarida turadi. Bu bor narsa, lekin bu shiyalik toifasi islomning aqidasiga siyosiy ma'noda milliy mujodalaning yashirincha, ya'ni razvedka deydi-ku, razvedka asosida qurilgan tashkiloti deydi ulamolarimiz. Ular orasida kufrga ketganlari ko'p va kufrga ketmagan bid'ati ahli bid'at toifasida qolgan isno ashariyaga o'xshagan o'sha zaydiy toifalariga bo'linadi. Bularni biz ahli qibla deb kofir sanamasdan, shi'a bo'lsa-da ahli bid'at deyishligimiz bor, lekin ko'plari rofizalar deb nomi bilan mashhur bo'lgan toifalar dindan chiqqan sahobalarni haqorat qilib va hatto Hazrati Ali'ni payg'ambarlik da'vosiga qaytadan yana qaytib keladi degan da'volargacha borishgan. Ibn Taymiyya rahimahullohning o'zini davrida shiyalarning bu rofiza toifasiga qarshi kurashi maqtovga sazovor ishlardan bo'lgan. Shiyalarning o'sha avval aytganimizdek ilmiy asos deb o'rtaga qo'ygan juda ko'p gaplariga Ibn Taymiyya juda keskin zarbalarni bergan. Shiyalikning yahudiylikdan kelib chiqqanligini, shiyalikning ba'zi bir qo'llari nasroniylikdan foydalanganligini ilmiy asosda isbotlagan. Ular adashgan toifa. Modomiki kufrga tushmasa kofir demaymiz, ahli bid'at deymiz. Bugungi kundagi shiyalar o'sha isno ashariyya bilan zaydiyalari siyosiy ma'noda davlat qurishgan, Eronda davlatlari bor. Tamomila ruhoniylarni boshqaruvidagi davlat. Ularda kiyimlar ham diniy libos sifatida amalga oshiriladi. Diniy libos. Oyatullohlari alohida kiyim kiyishadi. Sovib ketdi uyimiz. Alohida sallalari alohida diniy libos sifatida e'tirof qilinadi. Shiyalarga to'xtalarmiz. Shiyalarning toifa bo'lib chiqishligidagi g'oyalari xalifalarni, islom ummati tan olgan avvalgi xalifalarni zulmda ayblashgan, tog'utlikda ayblashgan, ularga ergashgan ulamolarni barchasini saroy mullasilikda ayblashgan. Bugungi kundagi ixtilof qo'zg'alayotgan toifalarning deyarli barchasida shiyalikdan bir nasiba bor. Ya'ni adashgan shiyalikdan. Saroy mullasi deb ulamolariga osilish, o'zidan yuqoridagi ummatga zarar yetkazishlik uchun ularni tanqid qilishlik shiyalikning viruslaridan. Shiyalikning viruslaridan. Shiyalar shu uslubni qilishgan, sahobalarni hammasini adashgan deyishgan. Sahobalardan faqat ahli baytgina najot topgan, qolgan hammasi murtad bo'lgan deyishgan. Oysha onamizni zinoda ayblashgan. Bugungi kundagi xavorij toifalarining ham, xavorij deganda barcha ahli sunnadan chiqib ketgan toifalar. Barchasi mana shu uslub bilan, shiyalardan olgan uslub bilan islom ummatiga zarar berishadi. Abdulloh ibn Saba Misrda o'tirib olib, Madinani dabdalasini chiqargan. Misrda o'tirib olgan, odamlarni to'plab, ularning kallasini, miyasini zaharlab, miyasi zaharlanganlar ham mansab so'rasa mansab berilmagan odamlar bo'lgan.
ular miyasi zaharlanib Madinaga borib turib isyon qilishgan. Bugungi kunda yo'qmi? Turkiyaga o'tirib olib, o'zi xavorij tamomila o'zidan boshqa o'ziga ergashmaganlarni yo'ldan adashgan deb Imom Maturidiyni adashgan toifa deyotganlar yo'qmi? Nomini Abdurrohim Shoshi deb qo'yib olib, tamomila ixtilof qilayotgan shiyalikning uslubi bilan musulmonlarga vahshiylarcha tashlanayotgan bunaqangi jirkanch toifalar yo'qmi? Ibn Taymiya shuni aytadi. Ibn Taymiya aytadiki, rofizalik shiyalikning islomga qilayotgan zararlarini uslubi yahudiylik bilan nasroniylikdan olingan deydi. Yo'qmi bular? Ramazon Butini kofir deb rolik qilib chiqarib tarqatganlar. Shiyalikdan nima farqi bor bularni? Hazrati Umar yo'ldan adashgan kofir deganda o'sha shiyalar o'tirib olib shu gapni gapirgan boshida. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf yolg'onchi, shirkka dalolat qilgan rolik deb tarqatgan. Shular emasmi shu o'tirib olib shu shiyalikdan nima farqi bor bularni? Shiyalik faqatgina yo Ali deyish bilan bilinmaydi. Shiyalikning uslubi ahli sunna val jamoadan chiqib olib turib, tamomila muammolar ustiga qurilgan yo'nalishlarga aytiladi. Hizb-i Tahrir jamoasi o'tirib olib turib musulmonlarni har joyda yomonlab o'tirishibdi. Birinchi mavzulari imomlar. Imomlar haqni gapirish kerak. Imomlar haqni berkitishadi. O'ziga olib kelib turib, bir hafta shu masjidda 5 vaqt namoz o'qib ber desangiz, ko'rasiz ahvolini. Shiyalikni nima uchun haqiqatda shiyalikni o'rganib qo'yishimiz kerak? Shiyalik islom ummatining ichidan chiqqan eng zarar kunanda toifa. Islomga boshqa millatlardan ko'ra shiyalar eng ko'p zarar bergan. Ularning uslublari bugungi kunda barchaga yuqqan, shu uslubdan foydalanishadi. Missionerlar, asosan islomga zarar bermoqchi bo'lgan missionerlar bor. Yegova shohidlarini tarqatishadi. Bu har xil o'zlarining yo'nalishlarini tarqatadiganlar uslubni shiyalarning uslubidan olishadi. Chunki 1000 yillik tarixga ega, 1000 yildan oshiq tarixga ega bo'lgan bu maslak. Xavorijiylikni tarqatayotganlar islom ummatini ichidagi muammolarni ko'tarib chiqib, bu muammolarga qarshi o'zini haqparvar qilib ko'rsatayotganlar, u yoq bu yoqda o'tirib olgan odamlarning barchasi shu shiyalikdan olgan uslubni. Biz bu muammolarni ilmiy yechim bilan hal qilishimiz kerak. Salohiddin Ayyubiy Quddusga hujum qilishdan oldin 50 ta jang o'tkazgan. 50 tasi shu rofizalarga qarshi bo'lgan. Musulmonman deb islom ummatini ichidan turib olib, musulmonlarni ichidan yemirayotgan 50 ga yaqin odamni, ya'ni 50 ga yaqin toifalarni adabini bergan birinchi. Shunda ba'zilar so'ragan, nima uchun siz Quddusga hujum qilishdan oldin 50 ga yaqin bu toifalarga hujum qildingiz? Deganda, men oldinga qarab fath qilar ekanman, orqamdan pichoq uradiganlar bo'lishini xohlamayman degan. Salohiddin Ayyubiyni gapi. Hozir orqamizdan pichoq urmayaptimi shular? Kim musulmonlarning orqasidan pichoq uryapti? Yuzini berkitib olib. Abdurrohim Shoshi pichoq urmayaptimi orqamizdan? Bizning musulmonlarning oramizda adovat qo'zg'amayaptimi? Jamoatlarni ichiga shubhalar tashlamayaptimi? Tashlayapti. Mana shular shia uslublari. Ko'zimizni ochishimiz kerak. Ilm o'qib, ilm o'rgangan odamlarga ergashishimiz kerak. Bu yuzini berkitib olib turib, trolling shtatlari bilan ishlayotgan odamlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qiziq hodisa bo'ldi. Qarang, hali Abu Abdulloh nomi bilan kirib olib, trolling qilgan odamni shtatlarigacha gapiruvdim, falon shtatda odamlari bo'lar desam, yo'qolib qopti. Demak, bilib qolganligimizni bilib qolishdi.
Alloh taolo o'zi bu ummatga yordam bersin. Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytardilarki, shunday zamonda yashayapmiz, tirik yurishimiz mo'jiza derdilar. Bu nimani bildiradi? Faras qiling, tasavvur qiling, Hazrati Ali aytayaptilarki, shunday bir zamonda yashayapmizki, tirik yurishimiz mo'jiza deyaptilar. Bu degani atrof chekada dushman tiqilib yotibdi degani. Men seni do'stingman deb Hazrati Aliga nisbatan orqasidan xohlagan paytda pichoq urishga tayyor bo'lgan odamlar bo'lgan, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb turgan odamlar. Inil hukmu illa lillah deb turgan odamlar. Hozir shunaqa emasmi? 20 talab, 30 talab kuniga tahdid xatlari olamiz. Olamiz boshingni, kallangni olamiz, sen tog'utsan, sen saroy mundasan deydiganlarni gapini olamiz har kuni. Shuning uchun ilmiy asosga ergashishimiz kerak. Qolgani hammasi Allohning qadariga bog'liq. Muhammad Ali Karimov degan birodarimiz savol beryaptilar. Domlar Allohni zikr qilganda yoki eslaganda ko'rsatgich barmoqni tepaga ko'tarish mumkin emas. Shu mavzuda kengroq tushuntirib bersangiz debdilar. Bu mavzu haqiqatda kengroq, biroz ixtilofli mavzularni ham qamrab oladi, ichiga oladi. O'zi Alloh subhanahu va taolo deganda ko'rsatgich barmoqni yuqoriga ko'rsatish makon isbot qilish ma'nosida bo'lsa joiz emas. Alloh subhanahu va taologa makon isbot qilinmaydi. Bu lug'atni yaxshilab eslab qoling. Allohga makon isbot qilinmaydi. Alloh falon joyda makon sohibi deyilmaydi, o'tiribdi deyilmaydi. Bu Allohga nisbatan jism isbot qilish hisoblanadi. Buni mujassimalar tarixda qilgan va bu xato hisoblanadi. Lekin shu joyda aqida ma'nosida matnlarning ma'nosi dalolati, dalalatin nas degan qoida bor usulda, ya'ni usulning asllariga hisoblanadi. Matnning dalolati nimaga dalolat qiladi? O'sha dalolatga ko'ra ijtihod, aqidada ham ba'zi ma'nolarga ijtihod, ta'vil qilishlikka ehtiyoj tug'ilgan. Shuning uchun aqidada Ash'ariy, Maturidiy kabi mazhablar yuzaga chiqqan. Imom Maturidiyni ahli sunnaning mazhablari desak, tutqonog'i tutib qolyapti-yu bu har xil o'ziga nom qo'yib olgan Abu Sabular. Bularni o'zi eskitdan tutqonog'i bor. Imom Maturidiyning birorta kitobini boshidan oxirigacha o'qib chiqqanligiga kafolat yo'q bularni. Undan tashqari Ibn Taymiyaga tanqid qilib bu yoqda turgan tutqonog'lar bor. Bu o'zimizni ichimizda yurgan tutqonoqlar. O'zini mutaassib qilib olib, mazhab egasiman, mazhabga ergashganman deydi, tamomila tuhmat bilan gap tarqatishyapti. Ibn Taymiyaga ham jismiylik, tajassum nisbat berish bu ham haddan oshish. Avval suhbatlarimda aytdim, Ibn Battuta degan tarixchi zot bo'lgan. Ibn Battuta 728 sanada yo'q 726 sanada 726 sana milodiy 26 sanada Dimashqqa keladi. Tarixiy asarlarida yozgan qachon kirib kelganligini. 9 Ramazon oyida kirib kelgan. Bu bor. Kitoblarida u Ibn Battuta tarixchi odam, tarixlarida yurgan yo'llarini qaysi kunda qachon kirib kelganligini yozadi. Va Ibn Battuta aytadiki, Dimashqqa keldim. 9 Ramazonda keldim. Juma kuni deydi, payshanba kuni kirib kelgan o'zi Dimashqqa. 9 Ramazon 726 yil payshanba ekan. Juma kuni jumaga chiqdim. Katta jomiyda, Ummaviy masjidida Ibn Taymiyya minbarda turib xutba qilyotdi. Nuzul to'g'risida Alloh taolo xuddi mana shu menga o'xshab nozil qiladi kechaning yarmida deb xutbadan 1-2 qadam pastga tushdi degan kitoblarda gap bor.
Ad-Durarul Kaminada buni ham keltirishgan ekan. Bu asosiy manba Ibn Battuta'ni gapi bu. Nuzulni mana shundoq ta'rifladi Ibn Taymiya degan. Tahqiq ulamolar aytadiki, 726 yili Shabon oyida Ibn Taymiya Dimashqning qal'asiga zindonda bo'lgan. Shabonda zindonga tushgan. 728 vafot topgan. Qanaqa qilib zindonda turgan odam jumada xutba o'qiydi? Deyishgan. Undan tashqari Ibn Qayyim aytadilarki, Ibn Taymiya hech qachon minbarda turib, minbarda xutba qilmas edi. Doim bir kursi qo'yib berilardi, mihrobda turib xutba qilardi degan. Mana shu mavzularda Ibn Taymiyaga ham noinsoflik qilmaslik kerak, insofsizlik qilmaslik kerak. Ibn Taymiyani o'sha og'ir kunlarda zindonda yotgan paytida sulton rahmi kelib chaqirib, ulamolarni yig'ib Ibn Taymiyani oqlash uchun munozara uyushtiradi. Va munozarani xatma-xat yozdiradi. O'sha joyda Ibn Taymiyaning og'zidan yozib olindi degan gaplar bor. Men Allohning sifatlarini isbot qilaman, bularning haqiqiy ma'nosini bilmayman, ya'ni qo'l isbot qilishlik haqiqiy qo'l ma'nosida emas deb tan olganlarini yozgan. Nuzulni tan olaman haqiqiy ma'noda. Ya'ni lug'atlarning haqiqiy ma'nosi bor, majoziy ma'nosi bor. Haqiqiy ma'noda desa nuzul bu bandaga tegishli bo'lib qoladi. Deb men ash'ariyman ta'balarini ko'p gaplarini yozdirgan. Bu sijilli turibdi. Ibn Taymiya ash'ariyman degan. Osmonga ishora qilishlikda joiz emas deyatganlar Alloh osmonda degan makon isboti bilan aytsa joiz emas. Lekin oliylik, yuqorilik, sumu ma'nosida Alloh deb yuqoriga ishora qilsa, u joiz bo'ladi. Bunga dalil bor. Allohu fis-sama. Sama osmon ma'nosi emas aslida. Samoning lug'aviy ma'nosi ulug'lik, ulug' ma'nosi bor. Samo sumu oliy zot ma'nosida, oliyda ma'nosini ifoda qiladi. Ba'zi bu Imom Maturidiyning aqidalariga e'tiroz bildiradigan og'zidan ona suti ketmagan bolalar bor. Bular aytishadiki, Alloh fis-samo deyapti, Alloh osmonda. Bu mana u Zupar degan xavorij tamomila Allohni osmonda kursisida o'tiribdi, oyoq osiltirib deganda qilib qo'yibdi. O'zi aytmagandir, lekin shunaqa deyapti, Alloh osmonda deyapti. Oyatda turibdi-ku, oyatni nimaga ta'vil qilyapsizlar? Qachon ta'vil qildik biz? Fissamoni aytingchi ma'nosini desangiz, fissamo osmonda deyapti. Fi nima degani fi? Fi zarfiyat ichida degani. Fini asli ichida degani. Osmonni ichida desak, kim Allohni osmonni ichida desa kofir bo'ladi. Qanaqasiga Alloh taolo o'zi yaratgan narsani ichida bo'ladi? Alloh taolo yaratuvchi zot, qanaqa unga ihota berasiz? Ha, fini ala ma'nosida ishlatasiz. Majbursiz bu joyda. Ta'vil qilishga majbursiz. Fini fi ma'nosida ishlata olmaysiz. Ala samo deysiz. Alal arshistawa. Alal arshistawa. Arshga istivo qildi. Bu ham mutashobih oyat. Muhkam emas. Ba'zilar lalakoiga o'xshagan zotlar muhkam degan bilan jumhur buni mutashobih deydi. Mutashobihning ta'rifiga kiradi bu. Hafsa onamizdan rivoyat bor. Hafsa onamiz aytadilarki, Meni arshning ustidagi zot nikohimni nikohladi degan. Ya'ni Allohga ishora qilganlar. Mana shuni dalil qilishib, arshning ustida turibdi Alloh taolo deyishadi. Zohirini olamiz deb. Xo'p, Imom Tabariyda sahih rivoyat bor. Hafsa onamiz aytadilarki, meni kursi ustidagi zot nikohladi deganlar. Hadis mustarib bo'ldi. Qaysi birini olamiz? Arshning ustida, kursining ustida deyapti. Bular barchasi mutashobih. Bu joyda asl ma'no ifoda qilinmayapti. Bitta illatli hadis bor. Illatli degani sahih hadis, hadis sahih, lekin ma'no jihatidan aqidaga dalolat qiladi deyishlik uchun yaramaydigan hadis bor Imom Muslimda.
Cariye hadisi deyiladi. Bir odam o'zining jariyasini urib qo'ydi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, jariyamni urdim, kafforatiga nima qilaman deganda ozod qilib yubor deydilar. Musulmon emasmi? Chaqirib olib kel deydilar. Olib kelganlarida aynalloh deydilar. Hadisda shu matn bor. Bitta matnda aynalloh bor. Va hadisning sharhida bir qancha boshqa ma'nolar ham bor. Aynalloh deganda jariya fis samo dedi. Men ana deganda anta rasulullah dedi. Siz Allohning rasulisiz dedi. Bu hadisni dalil qilib olishib, mana aynalloh degan savol bo'lganmi? Bo'lgan. Aynalloh degan savol bo'lganligi uchun biz ham so'raymiz aynalloh deb. Osmonda desa musulmon, osmonda demasa makon isbot qilmasa kofir deydigan haddan oshganlar chiqibgan. O'sha osmonga ishora qilganda makon isbot qilishlikni da'vo qilayotganlarga xato sifatida aytayapman buni. Bular xato bu gaplari. Birinchidan, bu hadisning boshqa turqlarida joriya soqov bo'lgan. Tili bo'lmagan soq, gapirishi bilmagan. Joriyaning aqidasiga ko'ra Rasululloh Alloh qayerda deb savol berganlar unga. Boshqa bilish musulmonchiligini bilishni ishorasi yo'q edi, chunki o'sha paytda arab o'lkalari Islomga yangi kirgan musulmonlarning barchasi Xudo iloh deganda yerdagi butlarni tushunardi. U osmonga ishora qildi. Yerdagi butlarga emas, ulug' zotga iymon keltirganman dedi. Men kimman deganlarida qo'l bilan ishora qilib, siz uni rasulisiz dedi. Bu o'sha joriyaning saviyasidagi gap bilan islom aqidasini joriy qilinmaydiki. Ikkinchisi, bu hadis Imom Muslimning qul ozod qilishlik bobida kelgan. Sahih Muslimda aqida borida emas, e'tiqod iymonga tegishli boblarda kelmagan. Qul ozod qilishlik bobida kelgan. Agar Imom Muslim bu aqidaga tegishli hadis bo'lganda edi, iymon bobida keltirardi. Bu ilmiy gaplar bular. Taborak surasida Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Man fis sama'i" deydi. Osmondagi zotdan qo'rqmaysizlarmi deydi. Mana shu osmondagi zotdan murod Alloh deyishyapti bular. Osmonda turibdi. Makon isbot qilib osmondagi zotdan qo'rqmaysizlarmi deyapti-ku deydi. Imom Tabariy buni maloikalar ham degan ma'nosini bergan. Ya'ni ta'vil qilish mumkin bo'lgan, ma'nosi boshqaga sahih ma'noga dalolat qilishi mumkin bo'lgan gaplar bular mutashabbih deyiladi va Allohga makon isbot qilishlikni qaytaradi. Allohga jism, makon isbot qilib bo'lmaydi, jihat isbot qilib bo'lmaydi. Alloh Qur'oni Karimda o'zining zoti to'g'risida nima degan bo'lsa, iymon keltiramiz, mutashabbihlarga iymon keltiramiz. Kullu min indilloh deymiz. Hammasi Allohning nazridagi haq deb e'tiqod qilamiz. Shuning uchun ishora qilganda Allohning ulug' ma'nosiga dalolat qiladigan ma'noda ishora qilsa joiz, makon ma'nosida ishora qilsa joiz emas. Biroz cho'zildi bugungi suhbatimiz, 1.5 soat bo'pti. Zoir Rajabov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Uylanayotgan kuyov bolaga nasihat bersangiz yoki bir darslik qilib chiqarish kerakmidi? Chunki hamma kuyov jo'ralar bilib bilmay har xil dars beradi o'zlaricha. Ko'pchilik qo'shilishdagi duo, yuvinishdagi duo va hokazolarni o'rgatmaydi, chunki o'zlari bilishmaydi. Oldindan rahmat debdilar. Yaxshi tavsiya ekan, Alloh nasib qilsa keyingi suhbatimizga balki shunga bir to'xtalib alohida suhbat qilamiz. Duo so'raganlar bor ekan. To'ychiyev, Dostonbek To'ychiyev birodarimiz Makkadan qora toshni o'g'irlab ketishgan ekan. Shu haqida gapirib bering. Ota-onam haqlariga duo qilib qo'ying. Alloh sizdan hifzida asasin debdilar. Toshni o'g'irlab ketishgan, keyin qaytib olib kelingan, sindirilgan, bir qancha parchaga bo'lingan. Telefon qilib qolishi gapdan ora-orada. Xo'p, birodarlar, bugungi suhbatimizni
Shu joyda yakunlaymiz. Bizga ajratgan vaqtingizlarga Alloh taolo o'zi barakotlar bersin, rozi bo'linglar. Bizni ham xato nuqsonlarimizni Alloh taolo o'zi afu qilsin. Alloh rozi bo'ladigan ishlarga muvaffaq qilsin. To'g'ri topgan gaplarimizni Haq taoloning hidoyatidan deb bilamiz. Xato nuqsonlarimiz o'zimizning kamchiligimiz, shaytonning vasvasasidan. Alloh taolo bu kamchiliklarimizni o'zi o'rnini to'ldirsin. Butun amallar qatorida qabul qilsin. Farzand zurriyatlarimizni shariatga xizmat qiladigan, musulmonlarga, insoniyatga foyda beradigan manfaatli farzandlardan bo'lishini nasib qilsin. Ahli ayollarimizning tavfiqini ziyoda qilsin. Erlarini rozi qilib, dunyoda va oxiratda ulug' maqomlarga erishadigan ayollar bo'lishlarini Alloh taolo nasib qilsin. Bu yangi uylanayotgan yigitlarimizga soliha juftlar ato qilsin. Soliha farzandlar ato qilsin, soliha. Qizlarimizga Allohdan qo'rqadigan, iymonli, pokiza kuyovlar nasib qilsin. Parvardigor jalla va alo bu hajga ketgan birodarlarimiz bor, hajlarini mabrur qilsin. Hajdan onadan tug'ilgandek qaytishlarini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Talofatlardan, turli xil qiyinchiliklardan Alloh taolo o'zi asrasin. Ahli ilmlarimizni dunyodagi ishlariga barakotlar, barcha qilayotgan harakatlariga Haq subhanahu va taolo muvaffaqiyatlar ato qilsin. Butun dunyodagi zolimlarga Haq taolo o'zi kifoya qilsin. Musulmon ummatining mazlumlariga Alloh subhanahu va taolo o'zi najot bersin. Xususan Falastinda juda katta zulmlar bo'lyapti. Alloh taolo ularga o'zi najot bersin. Siyonist tashkilotlariga Alloh subhanahu va taolo o'zi kifoya qilsin. Bu Uyg'ur birodarlarimiz mazlum bugungi kunlarda. Alloh taolo ularga ham najot bersin. Bu tuhmat bilan qamalib qolgan bu Yusuf madrasasini o'tayotgan birodarlarimizga Alloh taolo najot bersin. Barchalarimizni dunyo oxiratda o'zining rozi bo'ladigan bandalardan bo'lishimiz nasib qilsin. Ota-onalarimizni umrlarini uzoq, tanijonlarini sog', duolarini, ibodatlarini qabul, o'tganlarini Alloh taolo o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Farzand kutayotganlar bor ekan, Alloh taolo farzandlarini sog' omon qo'llariga olishlarini va berilgan ne'matga shukr keltirishlariga tavfiq berishini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Barchalarimizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarida sobit bo'lib borishimizni, qiyomat kunida u zotning livolari ostida tirilishimizni va jannatda qo'shni bo'lib, majlislarida ham majlis bo'lib jannatga kirishimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.